Sizning zurriyotingizdan Baytullohning imomlari yetishib chiqsin. Inshaalloh, hofizi Qur'onlar yetishib chiqsin. Ushbu videoda ko'rgan ko'zlaringiz jannatda Allohning jamolini ko'rsin. Do'stim, niyatni go'zalligini qarang. Bismillah deb kommentariy yozib qo'ying. Bismillah deb yozganingiz singari o'ng yelkangizdagi farishtalaringiz savob daftarchalaringizni to'ldirib tashlasin. Qarang do'stim, manfaatli reklama qilaman. Siz 3 kunlab mashinada граница xizmatidan foydalanib yuribsizmi hali hamon? Alloh xayringizni bergun. Mashinadan arzon narxda bor yo'g'i bir kunda kirdi chiqdi xizmatini sizlarga tavsiya qilamiz, ey do'stim. Samolyotda borib maza qilib bir kunda yana qaytib kelasiz. Ey, Alloh xayringizni bergun. Agar sizlarga arzon narxda aviachiptalar yoki kirdi chiqdi xizmatlari kerak bo'lsa, bemalol Soliha Travelga murojaat qilishingiz mumkin. Buning uchun +7 kodi bilan 921 762 25 00 raqamlariga WhatsApp tarmoqlari orqali murojaat qilishingiz mumkin.